Mehmonlar Nukus garnizoni harbiy qismlaridan biridagi o'quv bino bilan yaqindan tanishdi. Mingdan ortiq adabiyotlarga boy bo'lgan badiiy kutubxona, zamonaviy o'quv trenajyorlari mehmonlarning hayratini oshirib, o'tgan davrga nisbatan zamon ancha ilgarilab ketganligini namoyon etdi. Nukus garnizoni ma'naviyat va ma'rifat markazida joriy yilning yanvar oyidan faoliyat yuritib kelayotgan harbiy okrug tarixidan so'zlovchi muzeyda suhbat yanada jonlandi. Ortda qolgan sinovli damlarni yodga olishdi. Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat musiqali teatrining aktrisalari ekskursiyaga yanada jozibali fayz kiritib, faxriylarga Qoraqalpoq va o'zbek milliy ashulalaridan kuylab berishdi. So'ngra mehmonlarni avtobus harbiy qismga olib ketdi. U yerda harbiy xizmatchilarning yashashi, dam olishi va vaqtini mazmunli o'tkazishi uchun barcha qulayliklarga ega yotoqxona sharoitlari bilan tanishgan mehmonlar bugungi harbiy hayotga chin ma'noda havas ko'zi bilan qaradilar. Alib kelbat askarlardan faxrlanib, ularning xizmatlariga ulkan zafarlar tilab qolishdi. Ekskursiya nihoyasida mehmonlar askarlar oshxonasida askarcha tushlik bilan siylandi. Ekskursiyadan ko'ngillari tog'dek ko'tarilgan faxriylar e'tibor va ehtiromdan bag'oyat mamnun bo'lganligini izhor etishdi. Mamlakatimizda miniki 4 oktyabrdan 10 oktyabr oralig'ida keksalar haftaligi bo'lib o'tyapti. Bu keksalar haftaligida Arqabats askari okrugi, Mudofaa vazirligi huzuridagi jamiyatchilik kengesi, Vatanparvar tashkiloti Nuraniylar jamiyati hammasi qo'shilib birgalikda ilojlar ishlab atibdi. Bu ilojlarda keksalarimizni Arqabats askariy okrugidagi harbiy qismlarga olib kelib, ularning yotoq joylari bilan ovqatlanuvlarini hammasini ko'rsatib, ekskursiyalar tashkil etildi. Bu ekskursiyalarni ko'rib, nuraniylarimiz o'zlarining yoshlik shaxlarini esga olib, hozirgi vaqtda bizlarga qaraganda prezidentimiz tomonidan sharoitlar yaratilib berilganligini aytib, көздері қуанып келмекте. Қала берсе, осы Арқабат әскери округында нұраниларымыз бенен біргелікте шашка шахмат ойлары, оркестр жамааты тарапынан концерттер қойылып, шөркелместер бұлардың кеулері көтерілмекте. Бұлардың кеуліндегі қуаныш сезімдерін көріп, біздердің ғам көзіміз қуанып, кекселер қаптелігін әр жылы сол уақытында жақсы өткізуге алдымызға мақсат етіп қойып келдік. Қорғану министрлігіне қарасты жәмеетшілік кеңесі мұтахассисі Палуанова Гүлсай Жұмағалиевна. Kuning ikkinchi yarmida harbiy nafaqadagilar o'rtasida shaxmat shashka musobaqalari o'tkazilib, g'oliblar mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Qoraqalpog'iston kengashining esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Darhaqiqat, davlatimizda yoshu ulug' insonlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning jamiyat, oilalar va mahallalarda yosh avlodni xalqimizning ko'p asrlik an'analariga hurmat ruhida tarbiyalash kabi ezgu ishlardagi roli ahamiyatlidir. Bugun keksa avlod vakillari yoshlarga chinakam hayotiy ibrat maktabiga aylandi. Mudofaa salohiyatini yuksaltirishda esa harbiy nafaqadagilarning boy tajribasi va malakasi bugun har doimgidan ham ko'proq qadrlanmoqda. Mamlakatimiz bo'ylab keng o'tkazilayotgan keksalar haftaligi doirasida Nukus harbiy gospitali Mudofaa vazirligi jamoatchilik kengashi hamda faxriylar ishlari bo'yicha kengash tomonidan xayriya aksiyasi o'tkazildi. Bir guruh qurolli kuchlar faxriylari gospitalda mavjud imkoniyatlardan unumli foydalanib, chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tish imkoniga ega bo'lishdi. Bugun mana keksalar haftaligi munosabati bilan bizlarni pensionerlarni harbiy gospitalda ko'rikdan o'tirib atir. Ularga ko'rikdan o'tib, o'zimiz sog'liqlarimizni tekshirib, mana men o'zim Toshkentda gospitalga ko'zimni operatsiya qilishga yo'llama olib atirman. Mana shunday bizlarga e'tibor berganing uchun mana o'zimizning harbiy komandalarga, qurolli kuchlar vazirlariga, hammasiga, mudofaa vazirlariga barcha tashakkur bildiramiz. Keksalar nomidan 40 oshiq keksa pensionerlarga kelib o'zlarini kerak konsultatsiyalarni olib atir. E'tiborlari uchun rahmat hammasini bizlarga e'tibor berib, shularni qarab qo'llab-quvvatlab turgani uchun. Shimoliy g'arbiy harbiy okrug tashabbusi bilan tashkil etilgan xayriya tadbirida qurolli kuchlarda xizmat qilib, bugungi kunda keksalik g'ishtirini surayotgan 40 nafardan ziyod faxriylar, lor, stomatolog, teri kasalliklari, oftalmolog, terapevt, jarroh va boshqa tibbiy mutaxassislarning xizmatidan foydalanib, sog'lig'ini nazorat tekshiruvidan
o'tkazdi. Mustaqilligimizning 30 yillik bayrami munosabati bilan Nukuslik harbiy xizmatchi Jumamurat Abdumuratov 1 darajali mehnat faxrisi ko'krak nishoni bilan taqdirlangan edi. 80 yoshni qarshilagan harbiy ham gospital rahbariyatining e'tiboridan chetda qolmadi. Nuroniyning yoshini inobatga olib harbiy gospitalning mobil tibbiy brigadasi Jumamurat otaning yashash manzilida tibbiy ko'rik ishlarini tashkil etdi. Sizlerden bana bugün gelip, beni her taraflama abisledi beni kılıp, uzayga türüp, şürektü kardiyogramasını alıp, her bir organizmde, her bir müşelerimde tekseyirip, körgönleriniz için, şun köylüm ben minnettarman, rahmetler aytaman, cumhurlarınızda tabuslar bolsun. Sizlere bir yüz yasanlar, mın mın barta rahmet aytaman. Bunday e'tibor va g'amxo'rlikdan ko'ngli tog'dek ko'tarilgan Jumamurod ota qo'llarini duoga ochib, dorulamon kunlarda mana shunday keksalarni ulug'layotgan yurtda yashab kelayotganiga shukronalar keltirdi.